yaxshilik. Har kim bu so'zni o'zicha, o'z tasavvuriga ko'ra ta'riflaydi. Kimlardir muhtojga yordam berishni, boshqalar o'zganing mushkulini oson qilishni, ayrimlar yaxshi ko'rgan insonlarga hadiyalar ulashishni yaxshilik deb ataydi. Shukrki, oramizda saxovatpesha, yaxshilik qilishni sevuvchi insonlar juda ham ko'p. Xuddi shunday, ularning e'tiboriga, qo'llab-quvvatlashiga muhtoj bo'lgan yurtdoshlarimiz ham talaygina. Ko'rsatuvimizga Olmazor tumani, Farobiy ko'chasi, 243 uyda yashovchi Solih va Sayyora opadan murojaat kelib tushdi. Sayyora opa o'z murojaatida turmush o'rtog'ining 5 yildan buyon to'shakka mixlanib qolganligi haqida yozganlar. Keling, bemordan birgalikda xabar olamiz. Erkak kishi azaldan oila boshi hisoblanib kelingan. U ro'zg'orning asosiy ta'minotchisi. Ayol unga suyanadi, ishonadi. Ro'zg'orining kam ko'stini, bolalarning istagini unga aytadi. Agar oilaning shu yagona boquvchisi bo'lgan ota mehnat qilishga, yurishga, farzandlarining istaklarini bajarishiga imkonsiz bo'lsa-chi? Oila ustuni bo'lgan ota uchun bundan-da yomon holat bo'larmikan dunyoda? Botir aka, ayolingiz bizga qilgan murojaat yuzasidan bugun xonadoningizga keldik. Ayolingiz bizga 5 yildan buyon oyoqlaringiz harakatsiz qolganligi haqida aytdilar. Kasalligingiz nimadan boshlandi? Endi kasalligim boshlanishi avariyada ham bo'ldi. Oradan ozgina o'tmasdan shu bir oyoq ishlamay turib, ikkinchi oyoqqa o'tib ketib qoldi. Shu 5 yildan beri hozir mana shu ahvoldaman hozir. Men ko'p joylarga murojaat qildim, banitsalarga. Bizda amalga oshirish imkoni yo'qligi uchun shu Hindiston davlatida operatsiya qilish mumkin ekan. Nerva xirurgiyalarga, xususiy klinikaga ham borib uchrashib ko'rdik, hech qanaqa natija bo'lmayapti bizda deb o'tdi. Shu masalasidan ayolim shu murojaat qilgan bo'lsa kerak endi. Umuman sizning kasalligingizga shifokorlar qanday tashxis qo'yishdi? Endi shifokorlar meni shu nerv siqilib qolgan, nerv tomirlari siqilib qolgan deyishdi bizga shu ochiq operatsiya bo'lib o'tkazolmaymiz dedi. Bu Hindiston shu davlatidan kelgan vrach bilan uchrashtirishdi, mana bir yaxshi inson olib borib uchrashtirib ko'rsatdi, tekshirtirdi. Hindistonda operatsiya qilsa bo'ladi, stent qo'yilar ekan. Bu jarrohlik amaliyotini o'tkazish uchun qancha mablag' talab qilinadi? Endi ularni hisobga berish bilan o'sha hamma xarajat $17,500 ketar ekan. $17,500 deydi. Men manda hozir bunaqa mablag'im yo'q. Operatsiyaga borib kelishga. Ayolim ishlaydi faqat menda. O'zim ishlamayman. Nogironlik nafaqasi olasiz. Nogironlik nafaqasini olaman. Endi bu dori-darmonim ketadi. Qolgan ishlar hammasi ayolim o'zi qiladi. Oilangiz, farzandlaringiz haqida ham gapirib bersangiz. Ayolingiz qayerda ishlaydilar? Ayolim bolalar bog'chasida ishlaydi. Men to'rtta qizim bor. Ikkitasi oilali bo'lgan, ikkita kenja qizim qolgan. Oilasini, farzandlarini dunyoning eng baxtli insonlari qilishni niyat qilgan Botir aka avtohalokat sabab yura olmay qolgan. Bugun uning o'rniga turmush o'rtog'i Sayyora opa ro'zg'or tebratadilar. Hali maktab o'quvchilari bo'lgan Fatima va Zuhra esa onasiga yordam berish uchun to'yxonalarda idish yuvishga majbur bo'lmoqda. Hindistonda operatsiya qilinsa, oyoqqa turib ketishi mumkinligi haqida eshitgan tanishlar oila kattalariga hovlini sotib bo'lsa-da, davolanish kerakligini maslahat berishdi. Lekin bu kichikkina hovlida ulardan tashqari yana 4 oila istiqomat qiladi. Anchitali paytimda uyda yiqilib tushganlar, shu bilan qaytib turmagan. Do'xtirlarga bordik, bir oyoq bilan yurtilib qasqan o'tmik qoyodan ham ajral oz beldan buyoq ishlamay yotibdi. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Lekin bularni operatsiyalarni hech ham ilojisi bo'yotgani yo'q. O'zim bitta oyligim bilan yetkazib bera olmayman. Shuning uchun iltimos qilib
murojaat qilgan edim. Saxovat pesha odamni bo'lsa, yordam bersa, shu insonni oyoqqa turishiga ko'maklashsa, juda katta savobda qolishardi. Botir akaning holidan muntazam xabar olib turgan oilaviy poliklinika shifokorlaridan bemorga qo'yilayotgan tashxis haqida so'radik. Bu bemor bir necha yillardan beri birinchi guruh nogironi. Kasalligi irsiy genetik kasallik bo'lib, Luyibar kasalligi asorati pastki paraparez. Bu bemor bir necha yillardan beri yotoq bemor hisoblanadi. Bemor har yili bizda dispanser nazoratdan o'tkaziladi, uyda ko'riklar tashkil qilinadi. Patronaj hamshiralari, patronaj shifokorlar bilan birgalikda uyda ko'rik qilamiz. Order orqali davlat muassasalarida stasionar davolanib ham turadi. Bemor ahvolini bir necha marotaba komissiyalar orqali o'rganib chiqilgan, operatsiya masalasida murojaatlar qilganlar, murojaat yuzasidan Respublika neyrokirurgiya markazida davolanganlar. Nafaqa puli kundalik dori-darmonidan ortmayotgan Botir akaning Hindistonda jarrohlik amaliyotini olish uchun 17 ming AQSh dollari kerak. Va tabiiyki, bolalar bog'chasida yordamchi tarbiyachi bo'lgan Sayyora opa. Qolaversa, to'yxonalarda idish yuvib, pul topayotgan voyaga yetmagan qizlarning topganlarini yetkazish amri mahol. Savob talab yurtdoshlarimizdan iltimosimiz shuki, imkonimiz yetganicha shu oilaga yordam qilaylik. Botir akaning oilasiga bosh bo'lishida bolalarning ro'zg'orini tebratishni emas, tengdoshlari kabi xayolini bo'lmay, darsga borib kelishiga imkon beraylik. Zero, siz tomoningizdan qilingan birozgina e'tibor bir oilani baxtli bo'lishiga, bir bemorning oyoqqa turishiga sababchi bo'ladi. Har bir ayol xonadoniga kelin tushirayotganda uning yelib yugurib xizmatini qilishni xohlaydi. Jumayeva Baxtigul esa 32 yoshida qaynonasining xizmatini, yosh bolalarini parvarish qiladigan paytda og'ir xastalikka chalindi. Oqqon kasalligiga chalingan Baxtigul qon quyish vaqtida o'ziga quyilayotgan qon tarkibidan gepatit C virusini yuqtirib olgan. Bugun u bir paytning o'zida 2 xastalik uchun muolaja olishi kerak. Baxtigul, bizga qilgan murojaatingizda leykemiya kasalligiga chalinganingizni, navbatdagi muolajalaringizga mablag' yetmayotganligi haqida aytgansiz. Aytingchi, bu kasallik sizda qachondan boshlangan? Bu kasallik fevralda bilib qoldik, ishlardim. İşte holsiz bo'lib, oyoq-qo'lim o'zimga bo'ysunmay yura olmay qoldim. Oxir paytlarda borib qonim tekshirtirsam 40 ga tushib ketgan ekan. Keyin orada mendan qon ketib qolib, 27 ga tushib, holsiz holda banitsaga olib borishdi, o'sha onkogematologiyada lecheniyani boshladim. Hozir 3 ta kurs lecheniya olaman. 3 ta kurs lecheniyadan 8 oy vaqtim o'tdi. Har 2-chi, 3-chi kurslarimda sarg'ayib, jigarimga nagruzka bo'ldi. Qondan gepatit C yuqtirilgan ekan. O'shaning uchun mablag' bo'lmaganligi uchun murojaat qildik sizga. Kasallik bo'yicha 8 oylik kurs, ya'ni 1 yil davom etadigan kurslari bor ekan. Hali yana katta 5 ta kursim bor. O'shanga sizga qiynalib qoldik. 1-chi, 2-chi kurslarim lecheniyamga homila, qarindoshlar hammalarga yordam berishdi. O'sha yo'lga sizga qiynalib qoldik.
turmush o'rtog'ingiz qanday ishlaydilar? Vaqtinchalik stroyka dedi. Mana hozir 6 oy menga qarash bilan vaqtlar o'tib, ishlardan ham bo'shab ketdilar. Endi 2-3 oydan beri mavsumli ish bo'yicha ishlayotdilar. Ular hali yosh, uyga ketmagan. Qaynonam bariga topsinlar. O'zi ro'zg'orim alohida edi. Qaynonam men iloj yo'q. Issiqqa borishim mumkin emas bo'lsa-da, ovqatim qilib bolalarimga qarayapti. Sizga keyingi kimyoterapiya muolajalarini olishingiz uchun qancha mablag' kerak bo'ladi? Shu paytgacha ancha katta pul ketib qoldi. Har ximiyalarimga pul kerak. To'g'ri yordam berishyapti, baraka topsin doktorlar ham. Lekin bari jigarimning bo'lganligi uchun qancha qarzlarga botib ketdik aptekalarga. Hali berolganimiz yo'q, mana necha oy bo'lib ketdi, telefon qilib so'rashsa. Beramiz, beramiz deymiz, iloji bo'lmayapti, yetkaza olmayapmiz. Jigarimga ko'proq pul ketib qoldi. Hozir jigarim ozgina qochish xavfi bor, qotyapti deganiga ko'proq lichenaga o'shanga ketib qoldi ikki safardan beri. Hozir ham uyda o'shanga lichenaga olishim kerak. Jigarimni to'g'irlab, keyin ximioterapiyaga borishim kerak. O'sha muolajalarni hammasiga pul kerak bo'lyapti bizga. Jigarimni davolab, o'sha qimmatroq tabletkalar bor ekan, 3 oylik ichadigan. O'shani ichib turib, lichenaga qilsa bo'ladi deyishdi. Hali lichenaga kursini boshlaganim yo'q. Yaxshi odamlar borligiga ishonaman. Shunchasi qarashyapti, rahmat shularga ham. Xudodan hammasi. Bolalarim uchun faqat tuzalib ketishni xohlayman. Bo'lib mehnat qiladigan oila boshlig'i doimiy ish joyiga ega emas. Shu sababdan ham oilaning moddiy ta'minoti hamin qadar. Turmush o'rtog'ining topgani ro'zg'ordan ortmayotgan Baxtigulga esa shifokorlar tomonidan har 3 oyda muolaja olish tayinlangan. Ayni paytda qo'li kaltalik qilib kimyoterapiya muolajasini ola olmayotgan Baxtigul o'zini nihoyatda chorasiz sezmoqda. Bolalarim o'zim katta qilishni bilmayman, faqat Xudodan tuzalib ketishni so'rayman. O'shda bolam uchun ham juda yosh bo'lgan. Xolisi rejalar bo'pti. Yaxshi bo'lib oyoqqa turib ketsam, yaxshi yo'lida ishlab, bolalarim o'zim katta qilishni xohlayman faqat. Bolalar uchun onaning o'rnini hech kim bosa olmaydi. Uch norasida farzandining ko'z o'ngida guldek so'lib borayotgan ona o'zidan ham ko'ra uch nafar o'g'illarining taqdiridan, kelajagidan xavotirda. Kimyo muolajalari va jigaridagi kasallik sabab shishib, rangpar bo'lib qolgan yuzlariga qarab bir yonsa, "Onajon, meni tashlab ketmang. Sizsiz yotishga qo'rqaman" deb yig'layotgan kichigini ko'rib, ming ezilmoqda. Endi sharoitimiz ko'rbasizlar, mana shunaqa tushni aniq qilolmaganmiz, yurmiz, hamma yoqqa yordam so'rayapmiz. Kelin tuzuk bo'lsa bo'ldi, boshqa hech narsa kerak emas. Qizimda ko'raman buni. Shu faqat Xudodan so'rayman, shifosini bersa bo'ldi. Oilaviy poliklinika shifokorlari kelishini holdan xabar olib turishibdimi? Poliklinikadan keladi, mahalladan bir marta keldi, shunda ham yugurib yurib yordam pul so'radim. Shuni berdi, boshqa hech narsa bermadi. U ham 315 ming berdi. Boshqa hech kim anaqa mahalladan kelayotgan yo'q. Lekin Ro'zada keldi, uni kasalligini eshitib yordam berdi. Boshqa hech qanaqa yordam yo'q. Baxtigul ushbu ko'rsatuv orqali saxovatpesha insonlarning e'tiboriga tushib, ularning ko'magini olishga umid qilmoqda. Azizlar, o'zidan ham bolalarini ko'proq o'ylayotgan onaning umidlari haqiqatga aylanishiga hissa qo'shaylik. Hamjihatlikda qilingan ko'mak bilan uni oramizda saqlab qolaylik.
sizga Yashnobod tumani, Mo'ynoq ko'chasi, 213A uydan Laylo opa qo'ng'iroq qildilar. Aytishlaricha, 4 yoshli farzandlari oqqon kasaliga chalinganlar. Keling, bolaning holidan birgalikda xabar olamiz. Hech bir ona farzandiga hatto kichik bir zirapchadan ham zarar kelishini istamaydi. 4 yoshli sohibjonning joniga esa oddiygina zirapcha emas, oqqon xastaligi aziyat bermoqda. Va bolaning bu kasalligi butun oila a'zolarining yurak bag'rini ezdi. Laylo opa, bizga yig'ilgan murojaatingizda o'g'lingizni kasal ekanligini yozgansiz. Kasalligi qanday? Shifokorlar unga qanday tashxis qo'ydi va kasallik qachon boshlandi? Mani o'g'limda oqqon kasal deb chiqarib berishdi. Biz 48 kun bansaga yotib chiqdik. Gematologiya bo'limida yotdik. Kasal ancha jiddiy, kasali jiddiy deyishdi. Ancha davolandik. Hozir endi kunduzgi bo'limga chiqarib yuborishdi. Azgina qiynalib turibmiz. Xo'jayinim ikkinchi guruhga nogironi. Agar imkoni bo'lsa, shu bolamni hayotga qaytarishga yordam berishingizni so'rayman. Kasallik qachon boshlandi? Avgustda boshlangan. Avgustdan beri lichinani olamiz. Xinani olamiz. Bugun ham borib keldik. Kasallik qaysi bosqichda? Olili anaqasida, olili derkan turini. Olili turida hozir kasallik ketyapti. Likos derkan. Shu kasallik bo'yicha hozir davolar lichinani olamiz. Laylo opa hech qayerda ishlamaydi. U bola parvarishi bilan band. U kishining turmush o'rtog'i esa gapira olmaydi va yurishlarida nuqson bor. Avaz aka ikkinchi guruh nogironi sifatida ro'yxatda turadi. Shu kunga qadar oila yig'ib tergan mablag'ini sohibjonning muolajalari uchun sarf etib bo'lishgan. Ayni paytda bola qabul qilayotgan dori-darmonlar esa uy yaqinidagi dorixonalardan qarz va garov evaziga olinmoqda. Dorilar rosa qimmat. Endi bilmadim qancha ko'pib ketsa kerak. Shu o'tgan bir kurs davomida qancha sarfladinglar? 20 million chiqib qildik. Ishlatdik, 20 million chiqdi. Homiylar yordam berishdi, ancha-muncha. Shu qonlar oldik. Tromba aparatlar oldik. Endi lichinaga qatnamamiz. Bugun ham ximiyamiz bordi, ximiyamiz olib keldik. Dori-darmonlarga pul yetmagani sababli uyingizni sotish haqida aytib o'tdingiz. Qarindoshlardan, boshqa yaqin tanishlardan moddiy yordam kamayaptimi? Endi ja unchalik yordam berishyapti, ja uncha endi bari yetmas ekan-da. Aptekalardan ham qarz bo'lganman, qarzim bor ancha-muncha. Dorilar olganman. Ulardan ham qarzga apparatlar olganmiz. Shu qarzlarimiz sekin-sekin uzardik. Agar imkon borcha yordam qilasiz. Sohibjon oilaning to'ng'ich nabirasi. Bolaning ota-onasi, bobo-buvisi farzandlarining oyoqqa turishlari uchun har narsaga tayyor. Ularning qo'lida sotib bolaning muolajalari uchun sarflashga arzigulik mulk ham yo'q. Uyni sotishdan bo'lak choramiz qolmayapti, deydi bolaning bobosi.
Ammo xonadonda 8 nafar kishi istiqomat qiladi va uy sotilgudek bo'lsa, ularning boshqa boradigan boshpanasi yo'q. Shu bolam oyoqqa turib tuzalib ketsa, deyman. Yordam berishlarini so'rayman. Qo'rqmayman. Bittagina shu o'g'lim, boshqa farzandim yo'q. Sohibjon amakisining qizalog'i Asalxonni juda yaxshi ko'radi va Asalxon bilan o'yinchoqlar o'ynash jonu dili. Lekin bolaning kasalligi uning miriqib o'ynashiga imkon bermaydi. Toliqtirib qo'yadi. Sohibjonning barcha bolalar kabi bolalik yashtini surishi, tengdoshlari bilan miriqib o'ynashi uchun esa kerakli muolajalarini vaqtida olishi darkor. Buning uchun esa siz yaxshilarning ko'magi zarur. Bir bemorni oyoqqa turg'azish uchun bir insonning, bir oilaning imkoni yetmasligi tabiiy. Ammo hamjihatlikda gap ko'p va birgalikda insonlarning dardiga malham bo'lishning imkonini topsa bo'ladi. Aziz muxlislar, ko'rsatuvimizga be'yetibor bo'lmaganingizdek, bu loyiha orqali yurtdoshlarimizdan ko'mak kutayotgan bemorlarning taqdiriga ham befarq bo'la olmasligingizni yaxshi bilamiz. Keling, birgalikda bemorlarning dardiga shifo bo'lib, xastaligini aritishga hissa qo'shaylik. Sizning ezgu amallaringiz hamisha bardavom bo'lsin.